Assalomu alaykum kanalimizning qadrdon muxlislari. Yurak ishi uchun jenshen. Jenshen tindirmasi tetiklashtirish xususiyatiga ega. Yurak ishini yaxshilaydi. Qon bosimi pasayib ketganda 2 hafta davomida kuniga 3 mahal 15-25 tomchidan qabul qiling. Dozasi oshib ketmasligi kerak. Aks holda uyqusizlik, bosh og'rig'i kelib chiqishi mumkin. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosing va izohlar qoldiring. Salomat bo'ling.